Xo'p akalar, barchaga assalomu alaykum. Samarqand mashina bozoridamiz. Qiziqqanlarga bir qator Gentra narxlar bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Videoga ham like bosib, kanalga ham obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Birinchi mashinamiz 2018 Gentra bor ekan, mexanika. Kraskasi qanday ekan mashinani? Ozroq bor ekan. Necha foiz? 10%. 10% bor, ha? Detallar o'ziniki, almashmagan, to'g'rimi? Tushunarli, detallari o'ziniki. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 136 ming yurgan. Mana do'stlar, salon holatini ko'rish. Xo'p, сиденье обогрев yo'q ekan, konditsionerlari bor ekan. Salon holati ham bo'ladi. Yomon emas. Gazi metan, to'g'rimi aka? Ha, zavod gazlik bu. Mana do'stlar, zavod gazlik. Motor ходовой lari qanday aka mashina? Zo'r aka. Zo'r, ha, muammo yo'q. Ostlari шумка bo'lgan ekan. Eshiklarda ham bormi aka шумка si hozir? Bor. Bo'ladi. Narxini nechi pul so'rayapman dedingiz? 6800. 6800. Kelishadigan joyi bor. Nomeringiz aka? 99. 99 9. 999 43 99. 43 99 ga do'stlar aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa kamchiligi yo'q, oladi minadi. Bexijolat. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, avtomat bor ekan, 20-yil Choco Sweet ko'rinishlari mana. Yuklik avtomat, balon holati ham yaxshi, mana ko'rsatib qo'yishibdi. Kraskasi qanday aka buni? To'zon shu eshik, orqa eshikkan bu. Ha, orqa eshigida. Mana yurgandan bo'lgan. Qancha bo'lgan ekan? Aytgim kelmayapti. 100 108 ming? 108 ming 217 kilometr yuribdi. Motor ходовой Чётко. чётко, hamma yog'i zo'r. Oldin sotdi emas, o'zimiz mashinamizda aka. Klapan ko'tarilgan, ko'tarilmagan aka bunda? Qilingan. Qilingan aka. 2 oylik bo'ldi. Aha, tushunarli. Gazi bor. Ha, to'rtinchi поколение metanchamiz. Metan gazlari bor. Mana bunaqasi Tayyor. bor, mana magiker pulti. Monitor pultlari, hamma yog'i bor. Mana bunaqa bor, mana registrator. Yo'q, registrator, xo'p. Narxi nechi pul aka? 9200 deyapsiz, kelishamiz. 9200, savdosi bor. Ходовой lari ham чётко. Do'ppicha deyman mashina. Bo'ldi. Nomeringiz aka? Nomer beraman. Xo'sh, 94 94lik 282 282 77 77 72. 72 ga do'stlar aloqaga chiqaverasizlar mana. Cho'kka Switch Enter. Bozoringiz bersin aka. Xo'p akalar, navbatdagisi 2015 металлический цвет. Aka, kraskasi qanday mashina? Kraska kapot kirdi. Kapot krилоdan o'ziniki detallar, to'g'rimi? Almashmagan detallari o'ziniki. Xo'p, gazlik. Xo'p, konditsioner, hamma yog'i bor, ishlab turibdi. Motor ходовой lar qanday aka? Motor ходовой korobkalar zo'r. Zo'r, ha? Metan gaz. Yurgani qancha bo'ldi aka? Yurgani 3 quruq yuzdan halol yurgan. 300 ming, to'g'rimi? 3 kirib yuribdi o'rtoqlar. 290 ming, 10 ming zapasi bilan. Monitorlari bor. Mexanika, обогрев i yo'q ekan buni. Ko'rinishlari. Чехол poliklari bor. Bunda обогрев bo'lmasa ekan, isitadigan. Ba'zi birlarida bor lekin mexanikalar. Narxini qancha qilib berasiz aka? Aka, 6100 qilib beraman. 6100. Ozmas kelishadigan joyi bormi? Biron kelishtirib bersak bo'ladi. Bo'ladi. Nomeringiz aka? 97lik 97 576 576 73 73 37 ga do'stlar aloqa chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Charchamaydi. Xo'p, 2015 Mokri si bor ekan do'stlar. Balon holati yaxshi mana. Ko'rinishlar ikki yuribdi. Gazlari bor. Ko'rinishlari. Salon holatini ko'rinish. Magnitofon, hamma yog'i bor. Aka, bu без konditsioner bo'lar ekan, to'g'rimi? Без konditsioner bo'ladi. To'g'ri. Qo'yib beramiz aka, hammasi. Ha, qo'yib bersa ham bo'ladi. Gap yo'q. Poliklari bor ekan, без konditsioner chiqqan ekanda. Orqa tomonlarini ko'rinish. Gazi, zapaskasi, hamma yog'i bor. Mana do'stlar. Yana shular. Narxi nechi? Narxi aka 6,5 so'rayapmiz, kelishtirib beramiz. 6500 savdosi bor. Краска si qanday aka mashina? Краска 5-10% bor. 5-10% bor. Motor ходовой lari Zo'r. zo'r, a? Yangitdan ходовой qilganman aka, to'g'ri, yangi balon qo'yganman. Aha, nomeringiz aka? Nomerim 94lik 94 472 472 78 78. 78 78. Qayerda aka mashina? Kattaqo'rg'on. Kattaqo'rg'oni. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, Lasetti ishqibozlariga 2012 yili bor ekan mana bunaqa Gentra diskachalari bilan 1.6 motorlik. Ko'rinishi, metan gazlari bor, konditsioneri bor. Yurgani qancha dedingiz? 185 ming yurgan ekan. Qo'l to'lik hamma yog'i bor. Краска si qanday aka buni? Orqa eshik, oldi крыло. Motor ходовой? Javob, ha? Narxi nechi pul aka? Narxi aka bo'ladigan 6000 bo'lsa beramiz. Taqalganimi? Taqalgan. Yo, qayerga o'tib beramizmi hozir? Yo'q, taqalgan aka, shunday uni. Ha, nomeringiz aka? 99lik 99 145 145 41 77. 41 77 ga aloqa chiqaverasizlar akalar. Aka, savdongiz bersin.